Bob, hot, o'n yettinchi bob zo'rlab olib ketilayotgan ko'pgina baxtsizlarga don kixotning ozodlik bergani don kixot ro'paradan piyodalab kelayotgan o'n ikki kishini ko'rdi ularning hammasi tasbehga tizilgan marjonday bitta uzun zanjirga bog'lab qo'yilgan qo'llari kishanband edi ularni to'rt soqchi qo'riqlab borardi soqchilardan ikkitasi otliq bo'lib qadimiy pilta miltiq bilan ikkitasi piyoda bo'lib nayza va qilich bilan qurollangan mana qirol katerga qilgan turna qator zanjirband tutqunlar ularni galeraga olib ketishyapti dedi sancho nimaga tutqunlar bo'lsin deb so'radi don donkexot qirol ham zo'ravonlik qilar ekanmi men bunday deyayotganim yo'q dedi sanchu bu odamlar o'z jinoyatlari uchun qirolning galeralariga majburiy xizmatga hukm qilinganlar demoqchiman galeralar fransiyadagidek ispaniyada ham katrga ishlarga hukm qilingan aybdorlar qirollik kemalarda galerlarda eshkakchi bo'lib jazo muddatini o'tar edilar gallerlardagi turmush sharoiti nihoyatda og'ir bo'lardi bandilikdagi asoratli ish qattiq tan jazosi yolg'on ovqat biqiq iflos xona hammasi galerlarni chinakam do'zaxga aylantirgan edi xullas deb e'tiroz bildirdi Don donkixot bu odamlar galeraga o'z xohishlari bilan emas zo'ravonlikdan majbur bo'lib kelishmayaptimi kelishmayaptimikan xuddi shunday deb javob berdi sancho unday bo'lsa deb so'zida davom etdi xo'jayin burchim meni zo'ravonlikka qarshi qo'zg'alishga va bu bechoralarga yordamlashishga undaydi muhtaram janob deb e'tiroz bildirdi Sancho. qirol bilan sud zo'ravonlik qilishmaydi odamlarni ularning gunohlariga yarasha jazolashadi shu orada bandilar yetib kelishdi va Don donkexod bag'oyat muloyimlik bilan soqchilarga murojaat qilib bu bechoralarning nega zanjirband etilganini tushuntirib berishlarini so'radi otliq soqchilardan biri bu katrga qilinganlarning zahrati oliylarga tobe ekanini ularning <gelerbe> galeraga olib ketilayotganini aytdi uning ko'rgan bilgani shugina edi xolos baribir men dedi donkixut ularning har qaysisidan boshiga tushgan bu baxtsizlikning sabablarini alohida alohida so'rab bilishni istardim u iltimosni shunchalar xushmuomalalik bilan aytdiki bunga javoban ikkinchi otliq soqchi bunday dedi garchin bu yaramaslar ustidan chiqarilgan aniq hukmni yonimizda olib borayotgan bo'lsak ham to'xtab qog'ozlarni siz muhtaram janoblarga o'qib berishga vaqtimiz yo'q yaxshisi ularning har qaysisining oldiga borib o'zlardan so'rab bilib ola qoling senyor. agar istashsa bor gapni sizga aytib berishadi buni jon jon deb istashsa kerak chunki bu zo'ravonlarga razillik qilish yoki buni gapirib berishdan ulug'roq huzur yo'q don donkexot ruxsat olgach zanjirbandlarning oldiga bordida yigirma to'rt yoshlar chamasida birinchi tutqun yigitdan nega bunday yi musibatga uchragani sabablarini so'radi yigit buning hammasiga sevgi aybdor deb javob berdi bu qanaqasi faqat sevgi tufaylimi xitob qildi donkexot agar sevgi tufayligina galeraga yuborishsa u taqdirda men allaqachon eshkak eshib yurishim kerak edi muhtaram janoblari boshqa sevgini ko'zda tutmoqdalar dedi tutqun mening sevgim boshqacharoq men usti bosh solingan savatni qattiq sevib qolib quchog'imga shu qadar mehr bilan bosib oldimki odil sut zo'rlik bilan tortib olmaganida hali ham qo'yib yubormagan bo'lardim ana shu sevgi tufayli mening yelkamga yuz darra urishdi da qo'shimchasiga uch yil galera xizmatiga hukm qilishdi don kixot ikkinchi tutqunga ham shu savolni berdi biroq tutqun og'iz ochmay mayus yurishda davom etaverdi uning nomidan yonidagi kishi so'zga aralashdi uni fanariykalik qilgani boshqacha qilib aytganda xonanda va sozanda bo'lgani uchun olib ketishyapti senyor e bu qanaqasi yana so'radi donkixot nahotki xonanda va sozandalarni ham galeraga hukm qilishsa ha senyor deb javob berdi tutqun trevoga vaqtida ashula aytishdan yomoni yo'q bunaqasini xayolimga ham keltirmagan edim e'tiroz bildirdi don donkixot axir kimning qo'shiq hamdami uning bo'lmaydi g'ami deyishadiku bu yerda teskarisi dedi tutqun kim qo'shiq aytsa bir bor u umr bo'yi xor zor hech tushunmayapman dedi don donkixot shu payt otliq soqchilardan biri gapga aralashdi senyor kabalyero trevoga vaqtida ashula aytish degani bu vijdonsizlar tilida qiynoq vaqtida o'z aybini bo'yniga olish degani bu gunohkorni qiynoqqa solishgan edi u o'z jinoyatini bo'yniga oldi bu mol haydar edi ya'ni har yili uy yi hayvonlarni o'g'irlab haydab ketardi uni olti yil galeraga hukm qilishdi hamda qo'shimcha ikki yuz darra urishdi ishonmasangiz bu firibgarning yelkasini ochib qarang endi bo'shanglik qilgandan afsuslanib ich etini yeb uyalib yuribdi boshqa muttahamlar esa qiynoqqa oxirigacha chidab aybini bo'yniga olmaslikka bardoshi yetmadi deb undan jirkanishib jabrlab yakkalab qo'yishmoqda zeroki ular ha so'zi ham yo'q so'zi ham bir og'izdan chiqadi degan naqlga amal qilishadi jinoyatchining eng katta yutug'i shuki uning tirik qolishi yoki o'lib ketishi guvohlarga yoki dalillarga emas balki uning o'z tiliga bog'liq deyishadi menimcha ularning bu mulohazasi to'g'ri men ham shunday fikrdaman deb javob berdi don donkixot shundan keyin u uchinchi tutqunning oldiga borib unga ham avvalgi ikki tutqunga bergan savolini berdi u uyalib netib o'tirmay shartta shartta javob berdi o'n dukatim bo'lmagani uchun 5 yil muddatga galeralar huzuriga jo'nab ketyapman sizni bu musibatdan qutqarish uchun jon deb 20 dukat berishga ham tayyorman deb qichqirdi Don Kixot. vaqt o'tdi sinyor dedi tutqun hozir men dengizning qoq o'rtasida suzib borayotgan kemadagi puli ko'p ammo sotib olgani non topmaganidan och qolgan badavlat savdogarga o'xshayman siz ehson qilayotgan ana shu yigirma dukatim ilgari bo'lganidaku striyabchining og'zini moylab oqlovchining miyasini yangilagan bo'lardim shu bilan qarabsizki bu yo'lda zanjirga tushgan tozidek surgalmay ozodlikda jovlon urib yurardim so'ngra don kixot qolgan tutqunlar bilan ham savol javob qilishdi har qaysilarning nima uchun galeraga hukm qilingani to'g'risidagi so'zlarni batafsil eshitdi ritserimiz eng so'nggi marta murojaat qilgan tutqun o'ttiz yoshlar chamasidagi qaddi qomati kelishgan xushbichim bir ko'zi sal g'ilay odam edi u qolgan tutqunlarga qaraganda boshqacharoq zanjirband qilingan edi uning gavdasi boshidan oyog'igacha uzun zanjir bilan chirmab tashlangan uning ikkita halqasi bo'lib bittasi boshqa hamma tutqunlar bilan bog'langan zanjirga ulangan do'stimni ehtiyot qil deb ataluvchi ikkinchi halqasidan kamariga ikkita sim cho'zilib ketgan bu simlar qo'llardagi kishanlarga payvandlangan edi shu tufayli tutqun na qo'li na boshni qimirlata olardi bu odam nega bunchalik qattiq kishanlab qo'yilgan deb so'radi do'nkixod otliq soqchi unga shunday javob berdi chunki uning bir o'zi boshqa hamma tutqunlar qilgan jamiki jinoyatdan ham ko'proq jinoyat qilgan buning ustiga u shunday dovyurak ucharki juda mahkam kishanlanishiga qaramay yana qochib ketmasa edi deb ehtiyot bo'lib boryapmiz sizga bu odamning mashhur xines de pasamonte yoki uning boshqacha oti xenesilyo de parapilya ekanini aytsak shu kifoya bo'lsa kerak sal og'zingizga qarab gapiring sinyor komissar dedi tutqun odamga har xil laqablar beraverishni bas qiling mening nomim siz muhtaram zot aytganidek hech ham xenisilyo emas balki hines o'zim parapiliyadan emas pasamontidanman yaxshisi siz o'z avlodingizni o'ylasangiz bo'lardi juda ko'p ajoyibotlar ochardingiz sal sekinroq sinyor qaroqchi deb javob berdi komissar bo'lmasa og'zingni yumib qo'yaman vaqt kelib mening xinesilyo de parapilya emasligimni hamma bilib oladi muttaham hali sening bunaqa laqabing yo'qmi deb so'radi nazoratchi borlikka boru deb javob berdi xinas lekin hech kimga o'zimni bunday deb atattirib qo'ymayman sinyor deb murojaat qildi u donkexotga siz bizga biror narsa bermoqchi bo'lsangiz tezroq beringda keyin yo'lingizdan qolmang boshqalarning ishiga aralashib so'roq qilayotganingiz jonimga tegdi bordiyu mening kimligimga qiziqsangiz bilib qo'ying men hines de pasamonti bo'laman mana mana shu barmoqlarim bilan tariximni o'zim yozganman u to'g'ri gapni aytyapti dedi komissar chindan ham u o'z hayotini yozgan yozganda ham juda qoyil qilgan lekin kitobi turmada qolgan garovga ikki yuz real olgan ikki yuz dukat to'lasam ham dedi hines baribir uni qaytarib olaman olsang nima bo'pti shunaqa ajoyib kitobmi so'radi don kixot ajoyib bo'lganda qanday javob berdi hines tormeslik lasarilyodan ham ana shu xilda yozilgan yoki bundan keyin yoziladigan hamma kitoblardan ham soz tormeslik lasarilyo noma'lum muallifning bir ming besh yuz ellik to'rtinchi yilda bosilib chiqqan povesti kichkintoy juldirvoqi lasarilyo sarguzashtlarni soddagina hikoya qilish bahonasida kitobda o'sha davrdagi ispan hayoti o'tkir satira ostiga olinadi ispaniyada bu povest keng tarqaladi va firibgarlik sarguzasht romaniga asos soladi unda yozilganlar hammasi haqiqat bu kitob shu qadar qiziq va g'alatiki har qanday uydirma ham uning oldida ip esholmaydi buni faqat sizga aytyapman muhtaram janoblari kitobning sarlavhasi nima so'radi donkixot xines de pasamontining hayoti deb javob berdi u yozib tugatilganmi so'radi donkixot yana mening umrim tugamay turib qanday yozib tamom qilingan bo'lsin deb javob berdi xines tug'ilganimdan to mana hozir galeraga jo'nayotganligimga qadar ko'rgan kechirganlarimning hammasi o'sha kitobda bayon qilingan galeraga birinchi marta jo'nayotgan bo'lsangiz kerak a so'radi do'nkixut xudo khud. va qirolning dargohida xizmat qilib to'rt yilimni galerada o'tkazib yubordimki qoq non bilan darraning mazasi qaydaligi menga ayon deb javob berdi hinis biroq o'sha yerga yuborlayotganimdan unchalik xafa emasman u yerda shoshmay netmay kitobimni me'yoriga yetkazaman ispan galeralarida ishlaydigan odamlarning bo'sh vaqtlari shunday ko'pki qanday o'tkazishni bilmaysan kishi sen ahmoq odam emas ekansan dedi Don donkixot baxt qaro ham emasman deb ilova qildi xinis miyasi ishlaydigan odamlar hamisha baxt bo'ladi. muttahamlargina baxt qaro bo'ladi komissar xinisning gapini bo'ldi men sizdan boya og'zingizga qarab gapiring deb iltimos qilgan edim senyor komissar dedi hinis sizga biz bechoralarni haqorat qilish emas hammamizni qirol tayinlagan joyga olib borib qo'yish topshirilgan shuning uchun gapni bas qilingda yo'lga tushaylik bo'lmasa kim biladi boshingizga qanday ishlar tushar balki galeraga o'zingiz ilinib qolarsiz komissar pasamuntini qo'polligi uchun urmoqchi bo'lib qamchisini yo'natgan edi Don donkixut ularning o'rtalariga turib oldi komissardan tutqunni urmaslikka iltimos qildi mahkam bog'lab tashlangan odamning chakagi sal ochilsa nima bo'pti dedi u so'ngra u zanjirbandlarga o'girilib shunday dedi sizlarning aytganlaringizdan men bir narsani yaqqol tushunib oldim aziz birodarlar sizlar garchan qonunga muvofiq sud yo'li bilan jazolangan bo'lsangizlar ham kelgusida kechiradigan umringizga uncha moyil emassiz sizlarni zo'rlab galeraga olib ketishyapti buning ustiga ustingizdan chiqarilgan hukmning uncha to'g'ri emasligi ehtimoldan xoli emas birinchingizni qiynoqdan qo'rqqaningiz ikkinchingizni puli kamligi uchinchingizni himoyachingiz yo'qligi to'rtinchingizni sudyaning nohaq hukmi bu baloga yo'liqtirgan kim biladi de deysiz balki haq bo'lgandirsiz u ammo buni sudda isbotlay olmagandirsiz lekin adolat g'olib chiqishi kerak xudo meni nima maqsadda buyuk jasoratlar ko'rsatishga da'vat etib jahongashda ritserlar safiga qo'shilishimni va mazlumlarni hamda ezilganlarni o'z panohimga olib ularni himoya qilishim uchun ont ichishimni buyurganini hozir ko'rasiz lekin men masalani tinch yo'l bilan hal qilish mumkin bo'lgan joyda kuch ishlatish kerakmasligini bilaman shuning uchun avvalo soqchilar va komissardan sizlarning kishanlaringizni yechib o'zlaringizni tinchgina bo'shatib yuborishga rozi bo'lishlarini so'rayman olloh taolo bilan tabiat erkin qilib yaratgan kishilarni qulga aylantirishni men nihoyatda shafqatsizlik deb bilaman buning ustiga senyor soqchilar deb qo'shib qo'ydi donkexot bu bechoralar shaxsan sizning oldingizda ham hech qanday gunoh qilishgani yo'q har kim o'z öz gunohiga o'zi javob beradi osmonda xudo bor u yomonlik qilganlarni odillik bilan jazolaydi yaxshilikka marhamat ko'rsatadi bandalari esa boshqa odamlarning jallodlari bo'lib qolmasliklari kerak men sizlarga yaxshilik bilan tashakkurimga loyiq bo'lishingizni so'rab murojaat qilaman agar iltimosimni o'z xohishingiz bilan bajarmasangiz nayzam va qilichimni ishga solib bo'lsa ham uni bajarishga majbur etaman bu qanaqa ahmoqona hazil xitob qildi komissar buni qarang a nimalar deb valdiryapti u axir davlat jinoyatchilarni bo'shatib yuborishga bizning haqqimiz bormi bizga bunday buyruq berishga sizning haqqingiz bormi qani yaxshilikcha eson omon yo'llarida jo'nab qolsinlarchi muhtaram janoblari boshlaridagi jomni ham to'g'rilab olsinlar undan keyin behuda narsaga ovora bo'lib yurmasinlar sinyor donkixot g'azablanganidan o'zini tutolmay komissarga shunday shart bilan tashlandiki u hujumga tayyorlanmasdanoq nayza zarbidan egardan quladi bu kutilmagan hujumdan boshqa soqchilar ham avvaliga dovdirab qolishdi biroq ular shu zahotiyoq es qushlarni yig'ib olishdi da qilich va nayzalarini shaylab baravariga don kixotga tashlanishdi tutqunlar qutulish imkoniyati tug'ilganini sezib bor kuchlari bilan kishanlarni uzib tashlashga kirishmaganlarida balki ritserimizning ahvoliga maymunlar yig'larmidi hamma gangib qoldi soqchilar nima qilishni tutqunlarga talanishni ham yoki hujum qilayotgan don kixotdan o'zlarini muhofaza qilishni ham bilmay qolishdi shu orada sancho hines de pasamontaga kishanni uzib tashlashda yordam berdi hinis kishandan qutulishi bilanoq yiqilib yotgan komissarning oldiga yugurib bordida uning piltali miltig'ini olib soqchilarga o'qtaldi lekin o'q otishga to'g'ri kelmadi chunki jang maydonida bitta ham dushman qolmagan edi pasamuntining qo'lidagi miltiqdan va boshqa tutqunlarning otayotgan toshlaridan qo'rqib ularning hammasi tumtaraqay qochib qolgandi sancho qorovullarning to'zib ketganini ko'rib o'ziga keldiyu juda qo'rqib ketdi u soqchilar bo'lgan voqeani oqizmay tomizmay santa ermandatga yetkazishsa kerak shundan keyin santa ermanda trevoga ko'tarib darhol tutqunlar bilan ularning xaloskorlari iziga tushadi degan xayolga keldi u bu fikrini donkexotga aytdi uni bu yerdan darhol kechishga va yaqinda ko'rinib turgan tog' oralig'iga kirib yashirinishga qistay boshladi hovliqma dedi donkexot hozir nima qilishimiz kerakligini yaxshi bilaman shundan keyin ritsarimiz komissarni talab har tomonga tarqab ketayotgan tutqunlarni chaqirdi ular buyruq kutib don donkexutning atrofini o'rab olishdi don donkexut gapni shunday boshladi oliy janob kishilar o'zlariga yaxshilik qilgan kishilardan hamisha minnatdor bo'ladilar chunki qadr bilmaslikdan zo'rroq gunoh yo'q sizlar esa senyorlar mening sizlarga vali ne'matlik qilganimni hozirgina o'z tajribangizda ko'rib ishondingiz xo'sh shunday ekan qilgan muruvvatim uchun sizdan bir narsani talab qilaman hozirgina o'zlaringiz qutulgan kishanlaringizni yelkangizga olib tezda tabosa shahriga jo'nashingizni istayman u yerda sinyora dulsiniya taboska huzurida bo'lib unga g'amgin qiyofa ritser salom aytdi deysiz so'ngra sizlarni xalos etish uchun ko'rsatgan shonli jasoratlarimni unga ipidan ignasigacha so'zlab berasiz istagimni bajarganingizdan keyin xohlagan tomoningizga ketaverishingiz mumkin shunda hines de pasamonte barcha tutqunlar nomidan javob berdi senyor xaloskorimiz siz muhtaram janoblarning buyrug'ingizni sira bajo keltira olmaymiz nega desangiz biz to'dalashib yo'lga chiqa olmaymiz aksincha bizni albatta izimizga tushadigan santa ermandat topib olmasligi uchun turli tomonlarga tarqalib ketishimiz kerak muhtarama sinyora dulsineya huzuriga borish o'rniga bizga har qancha bo'lsa ham duo o'qishni buyura qolsinlar biz jon deb muhtaram janoblari haqiga duo o'qiymiz bizni kishanlarni olib tabosaga borishga rozi bo'lishadi deb o'ylash va hali ertalab soat o'n bo'lmay turib hozir yarim kecha deb bizni ishontirishga urinish qayrag'ochdan noq qidirish bilan barobardir qasam yod etamanki deb qichqirdi don kixot darg'azab bo'lib don ablah

to'rt tomonga tarqalishdi shundan keyin don kixotning ustiga do'lday tosh yog'dira boshlashdi u qalqoni bilan ham o'zini himoya qilolmay qoldi sancho eshagining biqiniga yashirinib olib toshdan o'zini ehtiyot qilib qoldi xo'jayini esa bir necha daqiqa o'zini zarbdan asradi lekin provardida ko'kragi bilan yelkasiga kelib tekkan bir necha toshdan guppi quladi bu qulashi bilanoq tutqunlardan biri uning ustiga o'zini da boshdan jomni olib u bilan yelkasiga uch to'rt marta tushirdi so'ngra tutqunlar bechora ritserning yaroq aslahalari ustidan kiyib yuradigan kamzulni yechib olishdi paypoqlarini ham shilib ketishmoqchi edi lekin bunga ritserimizning poyabzali xalaqit berib qoldi sanchoning plashini yechintirib uni faqat ko'ylakda qoldirishdi nihoyat qolgan harbiy o'ljalarni o'zaro bo'lishib olib tog'larga kirib yashirinishdi jang maydonida eshak bilan resinant sancho bilan don kixot qoldi eshak xayol surganday boshni kuy solib olgan o'qtin o'qtin qulog'ini silkitib qo'yardi chamasi qulog'ining tagi hamon jaranglayotgani uchun toshbo'ron hali ham tugamagan deb o'ylayotgan bo'lsa kerak rasinant o'z xo'jayini bilan birga yerda yotardi chunki nonko'r tutqunlardan unga ham xiylagina ziyon zahmat yetgan edi plashidan ajralgan sancho esa santa ermandatni o'ylab qo'rquvdan titrardi don kixot esa xolos etgan odamlarning o'ziga nisbatan bunday ahmoqona muomalada bo'lganidan g'oyat tushkun bo'lib qolgan edi